Fahş gap deganda insonni sof tabiati eshitganda uyalib ketadigan gaplar. Sharmsiz gaplar. Ana shunaqa gaplarni fohisha bo'lsa to'xtatish kerak. Qur'onda bir necha oyatlarda Alloh taolo harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha va ma batan. Uyat, sharmsiz narsalarni oshkorasini ham maxfiysini ham Alloh taolo harom qilgan. Gapirib bo'lmaydi. Mutlaq mumkin emas. Musulmon odam bu ishni qilmasligi kerak. Alloh aytgan, Qur'onda kelgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytganlar, mu'min musulmon odam fohisham mutafahhisham bo'lmaydi. Fohish degani fohisha ish qiluvchi. Mutafahhish fahsh gaplarni gapiruvchi. Mana shu, demak tildan kelyapti, bu ham tilni ofati. Shuni gapirsa gunoh bo'ladi, do'zaxga tushadi, oqibati yomon bo'ladi, axloqsiz bo'ladi. So'kishga kelsak, bu so'kish endi odamlarga azor berish, ko'pchilikni ma'naviy jihatdan jarohatlash, bizda gap bor, nima? Til jarohati, tig' jarohatidan o'tkur. Birovni so'kib yuragini, demak xurujga chiqarib qo'yish bor. O'zidan ketib yiqilishlar bo'lyapti, qon bosimi oshib ketayotganlar bor, har xil narsalar bor. So'kish juda og'ir narsa. Ana turli so'kishlar bor. So'kishlarni ishlatib mu'min musulmonni so'kib, unga azor berish harom narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Sababul muslimu fisqun va qitaluhu kufrun." Musulmon odamni so'kish fosiqlikdir. U bilan urushish kofirlikdir, dedilar. Fosiq degani din chizib qo'ygan chegaradan chiquvchi odam degani. Birov mu'min musulmon odamni so'ksa, din chizib qo'ygan chegaradan chiqqan bo'ladi. Dinni chegarasidan chiqqan odam yana o'zini yomonligida davom etaversa, kufrga yetib boradi, deydi ulamolar. Alloh o'zi saqlasin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadislarida mu'min musulmon odamni so'kkan odam halokat jari yoqasidagi shaxsdir, dedilar. Ya'ni halokat yoqasi jarining yoqasida turibdi ekan. Azgina oyog'i toysa ketadi. Jahannamga tushadi. Mana shu ma'noda siz bilan biz mu'min musulmonlar bir-birimizni so'kishdan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak, so'kmasligimiz kerak, xush muomala bo'lishimiz kerak. So'kishni boshqalarga qo'yaversin. Musulmon bo'lsa, qilsa o'zlarining ishi. Lekin ularga ham nasihatimiz, biz erishgan baxtdan, saodatdan sizlar ham erishinglar, bir-biringizni so'kmanglar, yaxshi bo'lasizlar degan nasihatni qilamiz ularga. Xo'p, endi til ofatlaridan yana biri mazah. Mazah deganda hazil, kulgi uchun ba'zi bir gaplarni aytiladi. Lekin kimnidir ko'ngliga tegadigan gap bo'ladi. O'zi rost gap-u, lekin kimnidir sha'nini pastlatish, uni xijolat qilish ma'nosidagi harakat bo'ladi. Bu narsalarni ham shariatda harom qilingan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam safarga chiqdilar. Yurib-yurib borib bir yerga hamma tushdi. Odamlar yechinib, tahorat qilib, dam olishni boshlashdi. Shunda sahobiylardan birlari o'qdonlarini ham olib, kiyimini ustiga qo'yib ketgan ekan. Boshqa biri hazir qildi, sheriklariga hozir buni boplaymiz deb, o'qdonni o'qlarman olib olib bir yerga bekitib qo'ydi. O'qdonning egasi hojatini chiqarib kelib, kiyimini oldida qarasa, o'qdon yo'q. O'qlari bilan u yoqqa qaradi, bu yoqqa qaradi, qo'rqib ketdi. Chunki safarga ketayotgan odam, urushda dushmanman yo'liqadigan odam quroli yo'qolib qoldi. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rib qolsalar, yana xijolatchilik katta. Qurolingni yo'qotib yuribsanmi degan ayib bo'ladi. Shundan bu odam juda qattiq qo'rqib ketdi.
qo'rqib u yoqqa yugurib bu yoqqa yugurib ovora bo'lib kiyimlarini tagini uni buni qarab qoluvdi, hani bekitib qo'yganlar, rosa maza qilib kulishdi haligi odamni holatidan. Ular uni o'g'irlab qo'ymoqchi emas, boshqa emas, o'yin uchun, hazil uchun qilishdi, hazil. Shunda rasululloh chiqib qolib, ha nimaga kulyapsizlar dedi. Anavi odam palonchini o'qdonini bekitib qo'yuvdi bu kishi, hozir u kelib izlab topolmayapti, shunga kulyapmiz dedilar. Rasululloh, undoq qilmanglar, mo'min musulmon odamni bu tariqada demak qo'rqitib xavfga solish durust emas, joiz emas dedilar. Mana shunga o'xshagan narsalardan demak ehtiyot bo'lish kerak. Shunaqa odamlarni mazah qilish ma'nosi mo'min musulmonlarda bo'lmasligi kerak. Bunga juda ehtiyot bo'lish tavsiya qilinadi. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom mana shu ma'noda yengil mutoyiba uchun hazillarni qilganlar. Misol uchun, bir odam kelib juda jiddiyat bilan shu safarga chiqish niyati borligiyu ulovi yo'qligini aytib, menga bitta ulov bersangiz, bir ulovga meni mindirsangiz deydi. Arablarda shunaqa istiloh bor. Shunda Rasululloh aytdilarki, bo'pti, seni tuyani bolasiga mindiramiz dedilar. Haligi odam tuyani bolasi deganda yangi botalog'ini tushunib, uni qanaqa qilib minaman men, kichkinayu bo'lmaydiyu deb qoldi. Shunda kulib, katta tuya ham tuyani bolasi bo'ladi deganlar. Ya'ni katta tuyalarni ham o'sha odamlarni ko'tarib yuradigan tuyani ham tuya tuqqan, bu ham tuyani bolasi bo'ladi deganlar. Bir kampir kelib, ey Allohning rasuli, duo qiling, men bir jannatga kiray deganlarda kampirlar jannatga kirmaydi deganlar. Haligi ayol yig'lab qolgan dodvoy qilib, shunda kulib, yo'q, kampir holida kirmaydi, jannatga kirganda yosh chiroyli bo'lib kiradi deb hazillarini bildirganlar. Shunga o'xshash bir ayol kelib, meni erim bilasizmi palon piston deb erini to'g'risida gapirib qolganda, hali ko'zida oqi bor eringmi deganlar. Ayol hayron bo'lib qolganda, hammaning ko'zida oqi bo'ladi axir deb yana hazillashayotganligini bildirganlar. Shunga o'xshagan demak sahobalarni bir oz ruhiyatini ko'tarish uchun hazillari bo'lgan, lekin Rasuli akram alayhissalotu vassalomni hazillari faqat haqda bo'lgan. U zoti va barakotni hazillarini uchta nimasi bor, imtiyozi bor, uchta ko'zga ko'ringan nuqtasi bor. Birinchisi, faqat haq. Gapirgan gaplarida yolg'on yo'q, hammasi haqiqat. Ikkinchisi, nodir vaqtlarda bo'lgan, mana umrlari bo'yicha 5ta 4ta hazil qilganlar yoki 6ta bo'lsin yoki 7ta bo'lsin. Uchinchisi, u zoti va barakot alayhissalotu vassalomning hazillari qari kishilarga, yosh bolalarga, ayollarga bo'lgan. Odatda ular shunaqa hazilga muhtoj kishilar bo'ladi. Mana shu ma'noda demak haq gapirib bir oz hazil mutoyiba bo'lsa bo'ladi, lekin birovni qo'rqitadigan, birovni xijolatga soladigan, birovni boshqalarni oldida uyaltirib qo'yadigan ma'nodagi mazahlar bo'lmaydi, durust emas. Buni demak shariatda man qilingan. Endi shu hazilni yuqori salbiy ma'nosi masxara deyiladi, istehzo va masxara. Masxara deganda gapni asosi yo'q deb baholash, ishni umuman hech narsaga arzimaydi deb baholash uchun qilingan xatti-harakat bo'ladi. Masxara gap bilan, imo ishora bilan ko'zini qisib yoki bir kamchiligi bor odamni kamchiligini ko'rsatadigan oyog'ini osatibmi boshqa qilib xatti-harakat bilan ham masxara qilish mumkin. Yoki yana shunga o'xshagan boshqa bir uslublar bilan bir odamni sha'nini tushirish, uni pastlikda ayblash, uni nuqsonini masxara qilib ustidan kulish ma'nolari ham musulmonlarning o'rtasida bo'lmasligi kerak. Qur'oni Karimda masxara qattiq qoralangan, ko'proq payg'ambarlarga qarshi chiqqan kofir qavmlar istehzo va masxara qilganligi to'g'risida Qur'oni Karimda oyatlar kelgan. Walaqad ustuziya bi rusulin min qablik fa haqa billadina sakhiru minhum
ma kanu bihi yastahzi'un deb Alloh taolo aytgan bitta oyatda. Payg'ambarimizga aytayaptiki, Alloh taolo sendan oldin kelgan payg'ambarlarni ham istihzo qilib ustilaridan kulganlar. Lekin o'sha istihzo qilganlarni o'zini masxaralari o'zini boshiga yetgan. Allohga kufr keltirgan, payg'ambarlarni inkor qilgan, dinni oyoq osti qilganlarni Alloh taolo masxarachi, istehzochi deb ta'riflayapti. Shuning uchun bunaqa gaplardan mu'min musulmon odam nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Hujrat surasida Alloh taolo ochiq oydin aytib qo'ygan: "La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum va la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna." Bir demak, erkak qavmlar boshqa bir erkak qavmlarni masxara qilmasin. Shoyatki ular bulardan yaxshidir. Ya'ni masxara qilinayotganlar masxara qilayotganlardan Allohning huzurida yaxshidir. Qayerdan bilasizlar? Shuningdek, ayollar ham boshqa ayollarni masxara qilmasinlar. Shoyatki masxara qilinayotgan ayollar masxara qiluvchilardan yaxshiroqdirlar. Biz ojiz bandalar o'zini o'lchovi bilan birovni past sanab masxara qiladi. Lekin o'sha past sanalayotgan odam Allohning oldida qadri ulug' bo'lishi mumkin. Ayollarda bu narsa ko'p bo'lganligi uchun ayollardan alohida shu yerda nima qilgan. Boshqa oyatlarda umumiy aytib ketilaveradi. Ayollarni alohida zikr qilmaydi. Lekin ayollarda shu masxara, bir-birini ustidan kulish, masxara qilish ko'p bo'lganligidan bu yerda ayollarni ham oyatda alohida aytib qo'yapti. Ana masxara qilish nihoyatda yomon narsa ekanligini Alloh subhanahu va taolo mana shu yo'l bilan bizga ko'rsatib bayon qilib beryapti. Bu narsa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida ham keng bayon qilingan. Ana mana shu narsalarni hammasidan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ha u narsalar demak mola ya'ni befoyda gap so'z bo'lsin yoki u narsa botir gap so'zlar bo'lsin. Shuningdek gapda chuqur ketishni ham bizning shariatimizda juda yomon olingan. Ya'ni bir narsani o'sha chuqurlab gapirib, haligi qopiyasini keltirib, befoyda odamlarni vaqtini olib, vaysa urishan, vaysa qilgan bizning shariatimizda yo'q. Buni ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'z hadislarida man qilganlar, qaytarganlar. Ana shuningdek, demak, so'kish birovni demak jig'iga tayadigan qo'pol faxsh gaplarni aytish ham harom. Shuningdek, mana aytib o'tdik, mazah qilish, masxara va istehza harom. Bularni hammasidan biz tiyilishimiz kerak. Bularni doimo o'zimizga dushman bir holatlar, tilni ofatlari ekanligini yaxshi tushunib olib, ulardan ehtiyot bo'lib, bularni umuman tilimizga olmasligimiz kerak bo'ladi.